Instagram'da yo bizi yengil kutmuyoruz, bizi uxlab o'tkazamiz yengili, bizi fakat hayit bayramını kutamız deb, lekin oynadan qorbobo bemalol sakrab tushish uchun taxtalarni o'rnatib qo'yib, 10 kun oldin archalarni oilaviy yasatib qo'ygan chechenka, ya'ni men haqimda gaplashamiz. Bir hafta oldin men xo'jayinimli Muhammad va Oyjon bilan archalarni chiroyli qilib yasadik. Tushunmayman bu narsaga. Agar Oyjon yengilni chimkinda kutib oladigan bo'lsalar, archa yasatib nima qilardilar degan savol o'zimga o'zim berdi. Chunki qizlar xabaringlar bor, uje bog'cha yo'q, 3-chi chislogacha 3ta bola bilan uyda stol yasatib qanaqadir salat pishirib yoki ovqat qilishi umuman tasavvur ham qila olmayman. Aytgancha bu videoni uyingizda qanaqa remont bo'lishidan qat'i nazar, taxtakachchi yo'q, rakvinani oldiga qo'yib qo'ydigan onajoningizga yuborib qo'ysiz, esdan chiqmasin. Bolalarim 5 kun uyda bo'lgan munosabati bilan Muhammadni tualetga, ya'ni garshokka o'rgatishga qaror qildim. Aytgancha 2 kunda rezultat chakki emas. Xullas Muhammadni olib Eko bozorga bordim. Podpishchilarim ko'rib qolib, "Voy chechenka, siz ham yengilga bozor qilgan tushdingizmi?" dedi. Insonni qotirib, "Biz yengil kutmaymiz" dedim. Lekin onamlarni uyga quruq qo'l bilan bormasligi uchun jivoy gul qimmat bo'lgani uchun mana shunaqa suvni guldan olib. Bayramku o'z yo'liga, lekin soqqani vaqtida qilish kerak deb orada bitta magazinga kirib reklama ham qilib chiqdim. Muhammad qo'liga men bo'yinchoqni ushlab oldi. Ko'p magazinga qancha kelishtirib bersan ham nimadir yoqib qolsa pulingni ham minus qilib tashladi. O'g'lim to'xta, bu yerda qimmat ekan. Men senga soqqani olib boshqa joydan beraman deb aldab suldab bordi. Qizlar noto'g'ri tushunmanglar, bayramga emas, ro'zg'orimga har kuni ishlatishimga bir ikkita narsalik kerak edi. Bodringni narxini eshitib, hech qachon aytmagan gapim, ya'ni oki barterga bermaysizmi devorim. Qodirali qunjurkanlarni gapini eshitib maqsad qildim. 2024 yil men ham katta bodring sexim bo'ladi. Inshaalloh men ham katta bodringchi bo'laman deb yengilga yaqin qimmatga sotaman dedim. Hech bo'lmasa erim bitta gul ko'tarib kirgan stolga qo'yaman dedim deb gul bozoriga o'tib o'zimga o'zim gul ham sotib olishga ulgurdim. Yana chechenka o'ziga o'zi gul olib har doim erim berdi derkan demaylar, psixologlarning bitta buyuk gapi bor. O'zingni sev, o'zgaga tupur. Uzr, adashib ketdim. O'zingni sevmasang seni hech kim sevmaydi. Qisqa qilib aytganda uyga borib erimdan pulini olaman deb qo'ya qoldim. Ey chechenka, kim aldayapsan? O'ynidan ilib qo'ygan rekendan qorbobo tugul hozir pishak ham kirmaydi-yu, chunki hozir optotekinga pishakki chiqmayapti-yu dedim. Ne qorbobo narxini so'rasam? Qanaqa qorbobo, bu pulga bilasanmi? Yohangir Otajonov kelib, chal o'ynasin, chal etib ketadi, bilasanmi? Ha, bo'lmaydi qorbobo. Qopmi? Uyga yetib keldik. Muhammad o'ylanib qoldi. Nahotki qorbobo yo'q bo'lsa, mani bog'chipalarim alda yenakan dedi. Xonamga kirib, to'r shkafimni ochib, bugun yengilgi nima kiysam ekan deb shart yopib qo'ydim. Axir chechenka, sen yengil kutmaysan degan ovoz chiqdi ichimdan. Blogerlarga ham qiyin, bilasizlarmi? Nimadir gapirib qo'ysa, keyin o'sha ishni o'zi qilib qo'ymasligi kerak. Nidday bo'lib qilib qo'ysa, auditoriya gapiraverib yuziga sovurib, bloger bo'lganiga pushaymon yedirib yuboradi. Xullas, soat 12 ga ham yaqinlashib qopti. Hozir salyut, pax, puqlarni eshitib ko'chaga chiqib ketmaslik uchun svetni o'chirib uxlavora qoldim. Amijagilla, yes, chechenka yengil uxlab kutib olsa, keyingi yil tochni uxlab qoladi ijoddan deb o'ylayapsizlarmi? Bayram mana endi boshlanadi. Davomini ertaga kutinglar.